Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 39-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda 10dan ziyod masalalar, xususan shahar huquqini muhofaza qilish organlari mutasaddilarining hisobotlari ko'rib chiqildi. Batafsil Lobar Bulatova lavhasida. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 39-chi sessiyasi dastlab poytaxtimiz aholisini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash, narxlarni barqarorlashtirish borasida qilinayotgan ishlar tahlili bilan boshlandi. Xabaringiz bor, ayrim iste'mol tovarlarining, xususan o'simlik yog'ining narxi sezilarli oshib ketdi. Yig'ilishda aholiga qulaylik yaratish maqsadida arzonlashtirilgan maxsus shoxobchalar, ularni poytaxtliklar ehtiyojini nechog'li qondira olayotgani xususida ham ma'lumot berildi. Shundan so'ng Toshkent shahrida jinoyat, fuqarolik va iqtisodiy ishlar bo'yicha sudlarning 2021-yilning 1-choragi davomida amalga oshirgan faoliyati haqidagi axborot tahliliga o'tildi. Ma'ruzada qayd etilganidek, o'tgan 4 oy davomida sudlanganlarning 112 nafarini ayollar, 26 nafarini voyaga yetmaganlar, 595 nafarini yoshlar tashkil etadi. Deputatlar poytaxt sudlari tomonidan amalga oshirildi deya hisobot berilgan tashviqot tadbirlari soni haqqoniyligiga ham alohida e'tibor qaratdilar. Raqamlaringiz noto'g'ri. Men ketib 6 mahallaga qarayman. 6 mahallada oxirgi 20-21 yil mobaynida biror marta sudyaga kelib uchrashuv o'tkazmadi. Sayyor qabul qilinmadi. Sayyor qabul bizning hududda oxirgi marta 19 yilda kelgan. Siz hozir aytayotgan narsalar, bu ko'rsatkichlar, bu axborotlar noto'g'ri degan narsalar bo'yicha muayyan bir fikrlarim bor. Har bir huquqshunos sifatida, har bir shaxs, demak, biz ham chuqur anglab yetamiz, statistikani buzib ko'rsatish bu jinoyat. Biz bunday narsadan biz ancha yiroqmiz. Shu uchun agar sizda biror bir shubha tug'layotgan bo'lsa, bizda mana misol uchun mana aytyapmiz, Toshkent shahar sudlari tomonidan 33.1% ishlar sayyor sud majlislarida o'tkazilgan, boshqa bizda bu hamma narsalar bor. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan hisobot davrida 296 ta o'rganish va tekshirishlar o'tkazilib, 1454 ta prokuror nazorat qo'llanilgan. 134 nafar mansabdor shaxslar intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Sessiya kun tartibi o'rin olgan. Davlat organlari va tashkilotlarning Toshkent shahridagi tuzilmalari faoliyatida norma ijodkorligi va huquqni qo'llash amaliyoti yuzasidan poytaxt adliya boshqarmasi faoliyati ifodalangan hisobot ham deputatlarning keskin bahsu munozaralariga sabab bo'ldi. Toshkent shahar adliya boshqarmasi Toshkent shahrida hujjatlari davlat tilida aylanishiga qanaqa bir amaliy ishlar qilyapsiz? Davlat tili yuzasidan xabaringiz bor, o'tgan 20-chi yilda agar adashtirmayotgan bo'lsam, Adliya vazirligi tomonidan qonun loyihasi ishlab chiqilgan edi. Albatta, davlat tiliga e'tibor u loyiha hozirgi kunda endi vazirlik tomonidan ishlab chiqilgani uchun hozir qayerda ko'rib chiqayotgan to'g'risida aniq ma'lumotim yo'q, lekin til yuzasidan barcha kerakli choralar ko'rilib, shu bizga hozir tegishli manzilli targ'ibotlarga bormamiz. Shundan so'ng Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i Aziz Toshpo'latov o'zi rahbarlik qilayotgan tizimning jinoyatchilikni oldini olish va huquqbuzarliklarga qarshi kurashi haqida ma'lumot berdi. Ma'ruzada o'tgan davr mobaynida o'g'rilik va firibgarlik jinoyatlari ortgani ham aytib o'tildi. Umumiy jinoyatchilik oshgan bo'lsa-da, targ'ibot tashviqotlar natijasi yoshlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar 41%ga kamaygan. Bu o'tgan yil 298-ta jinoyat yoshlar tomonidan sodir etilgan bo'lsa, 174-ta bu yil sodir etilgan. Lekin ularda ishtirokchi yoshlar soni 405-tadan 400-taga deyarli teng sodir etilgan. So'nggi paytlarda fuqarolikka qabul qilish, propiska, ya'ni ro'yxatga olish tizimini tubdan isloh qilingani o'z samarasini berayotgani rost. Pasport olish tizimi ham soddalashtirildi. Ana shunday fikrlar sessiyada deputatlar va soha vakillari tomonidan alohida e'tirof etildi. 2011 yilda qonun tasdiqlangandan buyon 2020 yilda bo'lgan o'zgarishlarga qadar Toshkent shahriga 119 mingdan ziyod fuqaro doimiy ro'yxatga o'tgan bo'lsa, qonunga kiritilgan o'zgarishlardan keyin, ya'ni 2020 yilning yanvar hamda dekabr oylarining o'zida 111 mingdan oshuv fuqarolar Toshkent shahriga doimiy ro'yxatga o'tishga muvaffaq bo'ldilar. Shuningdek, sessiyada xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi vakolatiga taalluqli boshqa masalalar ham muhokama qilindi.